Olduğundan kaçı birisi variant veririz şimdi boşluk? 3000 birisinin olduğuna variant ki. Hiçbir basit gelişen gelişen bu variant. 1200 yen bulu uğradı mı? Buldu. Kaçı müddet ki? 1 yıl geçe. 1 yıl geçe. Buldu yapıyor. Bana dostlar, buna kaysa Namangan Moshina Bozorida birinci marta bo'lishi 1000 dolar beriz, lopki to'g'rasizlar. Qolgan 1 yilgacha variantga dostlar. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Haftaning yakshanba kuni Namangan avtomashina bozoridan laboratoriyalarga kelib, chiroyli video sonkalarni qilib qaytyapmiz. 1000 dolar pulingiz bo'lsa, 1 yilgacha 2021 yangi salondan chiqqan Labo avtomobilni 1 yilgacha variantga berib yuboradigan bo'lyaptilar. 3000-5000 pullaringiz bo'lsa ham, variantga Labo avtomobildan topishingiz mumkin bo'ladi. Yil yangi zavodsko labolardan hamda kes tayyorlangan koreyski labolardan chiroyli qilib video sonkalarini qilib qaytyapman. Videoni ko'ringlar, video yoqsa bitta like bosib, qo'llab qo'yasizlar. Qaytaraman, 1000 dollar pulingiz bo'lsa, Namangan avtomashina bozoridan Labo avtomobilni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. 1 yilgacha variantda. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Haftaning yakshanba kuni Namangan avtomashina bozoridan Labo qatorlarga kelib, chiroyli video sonkalarimizni boshlab oldik. Ushbu 2021 yılda ishlab chiqarilgan Labo avtomobildan ko'rib o'tishni boshlaymiz. Kommentariyada yozib qoldirishardi. Ukam kes tayyorlangandan emas, zavodskoylardan ham ko'rib o'ting deyishardi. Mana boshlanishiga zavodskoylardan ko'rib o'tamiz. 2021 o'zini zavodskoy balolarda turib ko'rib turibsizlar, yangi holatda turibdi. Aka bu qancha yurdi? 200 km. 200 km yurdi do'stlar. Mana ko'rib qo'yamiz. Salondan chiqib to'g'ri kelgan shikliga aka bu. Aha, hali Linoleum ko'rgilar bo'lish ulgurmagan damkratlari torpedamiz holatda hammasi salon holatida turibdi. Buni puli qancha boshliq? 8300 ga beramiz. 8300 ga beramiz, bo'larmi? Variant barter yo'llari bormi? Kelishamiz. Kelishtirib beramiz, bo'ldi. Oho. Mana yukxonamizning holatini bir ko'ringlar. Labo olaman deb niyat qilgan akalarimiz uchun bir qator ko'rsatib o'tamiz. Avtomobilimizning holati yangi. Hali gaz balon o'rnamagan, zapaska balonlari o'z o'rnida turibdi. Hamma joyi salon holatida. Ana ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimiz holati ideal. Oldindan qancha bersa variant qilib beramiz endi boshliq. 3000 bersin oldindan variantga. Hechbir bo'lsa kelsa kelishim bor. 1200 ham bo'la uradi mi? Bo'ldi. Qancha muddatga? 1 yilgacha. 1 yilgacha. Bo'ldi yapıyor. Baraka aka shu yerga. Baraka. Bo'ldi gapiyor. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 91li. 91li? 340. 340? 800. 800. Aka bozorini bersin. Mana do'stlar, bunaqasi Namangan Moshina bozorida birinchi marta bo'lishi 1000 dollar berasiz, olib ketaverasizlar. Qolgan 1 yilgacha variantga do'stlar. Agar moshinamiz ma'qul kelmasa, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar yana. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi Labo avtomobilimiz 2013. Holatini bir qator ko'rsatib o'tamiz, koreyski. Buni narxi qancha endi? 7000 kam bora, kelishtirib beramiz. Rasxodlari yo'qmi? Yo'q. Hamma joyi zo'r a? Bu dehqonchilikdan, tirikchilikdanmi? Tirikchilikdan. 12 li balonda turibdi Cherokee. Salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz, bir qator obsidinalarimiz o'sha o'ziniki zavodskoy, oyoqdagida Linoleum ko'rgilari, oldi choklarimizning holati yangi. Avtomobilimizni ichki salon holati ideal turibdi, ko'rishingiz mumkin. Mana motor qismlarini ham ochib qo'yishibdi. Podravniklar holati yaxshi. Torpedamiz holatlari ham yangi ekan. Aka bu qancha yurdi endi? Aka, probegi qancha bo'ldi? 550.000. 550 ming probegi bo'ldi. Akkumulyatorlari yaxshi, xudo xolisa. Qo'shimcha gaz balon o'rnatib qo'yganmiz aka. Qo'shimcha gaz balonlarni o'rnatib qo'yishibdi. To'rttala balonimiz o'rta holatda turibdi. Yukxonamizning holati mana ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimizning oldi tomonidan umumiy ko'rinishi. Hop, mana zapaska baloni bu tomonda. Temir balon. Jami nechtalik buni? Gaz baloni. Nechtalik? 98 talik, ha? Variant barter yo'llari bormi? Barter bor, varianti yo'q. Varianti yo'q, barteri bor. Damaskami barteri? Damas bilan Labo tanishdi. Damas Labo barter ketaveradi. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying. 90li. 90li. 219. 219. 3757. 3757-da. Qadrdonlar ushbu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar, bemalol. Aha. O'zbekiston vaqti bilan soat 9 dan keyin kechki payt telefon qila olmaysizlar. Aha. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Azizlar,
2005 yılda ishlab chiqarilgan Damas'ni shunday kesib laboga aylantirib qo'yilgan. Barcha hujjatlari bo'lgan, ko'ylaklarni to'q qilinglar. Hozir holatini bir qator ko'rsatib o'taman, yo'qsa telefon qilaverasizlar. Balon holatlarimiz yangi holatda mana ko'rishingiz mumkin. 12li balonda turibdi avtomobilimiz. Tomga bagajlarni chiroyli qilib o'rnatib qo'yishdi. Salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Dinamizga chuqurlar to'qilgan. Xo'p, oyoqdagida linoleum oldi choklarimizni holati. Torpedamiz holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Avtomobilimiz 295 000 km yurgan. Arshivka holatlarimiz ham ko'rishingiz mumkin, chiroyli holatda turibdi. Buni pul nech pul ekan endi? 5.5 ming kam bor. Kelishtirib beramiz ha. Akkumulyatorlaringiz holat qanaqa? Yangi. Yangi bitta kalpuroyanda yuradi. Zannemos korobkalari yaxshimi? Jim. Ustasini olib kelib, tekshirtirib, olib ketishaveradi, xudo xolasa. Variant barter yo'llari bormi? Yo'q. Ay, general formula necha? Liboy bo'laveradi. Bo'ldi gap yo'q. Do'stlar, avtomobilimizning holati ideal, bez rasxod deb o'tyaptilar. Telefon qilsalaring, xudo xolasa yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Telefon nomerlaringizni aytib qo'y aka. 396 66 66 66, ha? Aka bozorim bersin. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar, xudo xolasa. 2003 yilda ishlab chiqilgan Damas'ni kesib laboga aylantirib qo'yishibdi. Hozirgi akalardan bo'ladi bu ham. Xo'p, buni pul nech pul endi aka? 5300 kam bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Aka, variant bari deydi, kelishtirib beraylik shuni. Variantga bo'lsa oladi yo odamlardan shuncha. Telefon qilishaveradi. Ha, telefon qilsak kelishib qolishimiz mumkin, ha? Bo'ldi. Balon holatlarimiz yangi holatda turibdi. Agar aka Anjon Farg'onaga variantga so'raysa, beraveramizmi? Beramiz, xudo xolasa. Kelsak bo'ldi. Tomga bagajlarni o'rnatib, yomg'irdan himoyalar to'q bo'lgan chiroyli qilib. Salon holatimizni ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi. Sidinamizga chuqurlar to'qib, linoleum ko'ringlari, oldi choklarimizning holati ideal holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. Torpedamizning holatlari mana chiroyli holatda. Aka, buni magnitofoni qayga qochib ketdi? Magnitofonni o'rnatish ulgurolmadim-da, bo'g'ol chiqish kerak. Ha, o'rnatib beramiz, ha? O'rnatib beramiz. Arshivka holatlarimiz juda chiroyli holatda turibdi. Ishonarli. Mana ko'namizning holatini ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Orqa balonlarimiz ham yangi holatda turibdi, temir balon. Mana ko'rishingiz mumkin. Tayg qismlarini ko'rsatib qo'yamiz. Mana. O'zingizlar bir qator ko'rib, yo'qsa telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlar 99lik 396 396 60 60. Azizlar, davom etamiz. 2006-yilda ishlab chiqilgan Damas'ni shunday kesib laboga aylantirib qo'yilgan. Holatdan bir qator ko'rsatib o'taman. General formulina bo'ladi. General formulina bo'ladi. Pul qancha buni? 6000. Kami bor, kelishtirib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Mana ko'rishingiz mumkin, shiroka balonda turibdi, o'rta holatda. 12li balon kalpaklari o'sha o'zini zavodskoy kalpaklarida. Variant barter yo'llari bormi? Kelishaveramiz, telefon qilsa bo'ldi. Avtomobilimizni bir qator ko'rsatib bo'lib, variant yo'llarini ham bir kelishtirib qo'yaman. Torpedamizning holatlari ideal holatda turibdi, yangi rulimizda yozgi chuqurlar mana. Xo'p, 385 569 km yurgan Damas 2 ni rullarini o'rnatib qo'yishibdi. Oyoqdagida linoleum, oldi choklarimizning holati yangi. Aka, motorlari qanaqa buni? Motorlari zo'r. Avtorasxod yo'q, xudo xolasa. Avtol yemaydi. Bo'ldi. Xo'p, akkumulyatorimiz holat qanaqa? Zadniy mos korobkalarda ovoz yo'q. Aka, bu uzun shikliga bo'rta? Zavodskoymi? Bu uzun ko'rinyapti-da, cho'ta. Aka, labo xizmati o'zingizlardanmi? Agar birorta akamiz Damas'ni olib kelib, tayyorlab bering deysa, labo xizmati demaysizlar, Damas. Qanchaga bitdi? Mana shu holatga kelishi. 15 ketdimi? 15 million ketadi. Hujjatlari bo'lgan, ha? Hujjatlari tayyor, mana temir balon o'tirib avtomobilimiz. Ko'rishingiz mumkin. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying endi. 33li. 352 81 87 82. Oldindan qancha berishga variant qilib beramiz?
Oldan 3000 dolar bir şey de alıp geçiyor orada. Kaç müddet ki? Bir şey mi? Bir yıl geçti deyin. Aka bir yıl kabirin. Olta o kabir alık. Kaç yıl bozuyor şu anca test atlattı. Olta o geçe. Dostlar 3000 dolar bir asla alıp geçiyor orasla. Kogan olta oydan gelin zora orasla. Aka bozorun versin. 2002 yılda işler çıkarılgan dostlar. Bir katol kurs bötemiz. Aka bunun arka kaç indi? 6000 kambar geliştir veremez. Balonlarımız 12'li balon yenge holatta turptu. Kelpaylar toq bo'lgan. Salon holatımızı bir qator kurs bo'tamiz. Linoleum oldu çoklarımızı holatı. Sidinamizga chi xollar toq bo'lgan. Chiroyli qilib rulimizda ham o'zgi chi xollar. Arshivcha holatlarimizni bir qator ko'ringlar. Chiroyli holatda turptu. Torpedamiz holatlari ham. Avtomobilimiz 294810 km yurgan. Aka bu dehqonchilik mi, tirikchilik mi? Tirikchilik ha? Bo'ldi. Rasxodlar yo'q ha? O'zingiz tayyorlagansiz. Labo xizmati ham bormi? Labo xizmati? Bor. Olib kelsa tayyorlab beraveramiz ha? Bo'ldi, hujjatlar bilan. Akkumulyatorimiz holat qanaqa? Yangi. Bitta kalit buraganda yuradimi? Bitta kalit buraganda? Bo'ldi. Mana do'stlar, bitta kalit buraganda yuradi deyaptilar. Labo xizmati o'zlaridan telefon nomerlariga telefon qilaverasizlar. Labo xizmati kerak bo'lsa. Avtomobilimizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi, yukxonasini ham ko'ringlar, yangi holatda turibdi. Mana. Aka dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 97 tili. 690. 890. Variant barter yo'llari bormi? Faqat naqdga, yengil qilib beramiz. Aka bozorim bersin. Do'stlar, kommentariyada yozishardi obunachilarimiz. Umarxon, bu Koreys labodan ko'rsatmay qo'ydingiz, bir qator ko'rsatib o'ting deganlar uchun ko'rsatib o'tamiz. Yili yangi 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Puli qancha buni boshliq? 11 ming kam bor, kelishtirib beramiz. Variant barter yo'llari bormi? General naformirlini qilib beramiz. Rasxodlar yo'q, xudo xolasa. Rasxodlar yo'q. Balonlarimiz yangi holatda turibdi, kalpaylar bilan birgalikda 12 li balon. Salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Salon holatimiz, sidinamiz holati yangi. Oyoqdagida linoleum ko'rgilari bo'lmagan hali. Oldi choklarimizning holati. Torpedamiz holatlari ham yangi holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. Oynalarimiz elektronika. Mana arshivcha holatlarimiz. Bu yoqladigan joylarda qirilgan joylari ham yo'q. Buni probegi qanaqa endi aka? 128 ming. Bu tirikchilikdan dehqonchilikmi? Ha, dehqonchilik. Akkumulyatorimiz holati yangi, xudo xolasa. O'ziniki. Zapaska baloni o'z o'rnida turibdi. Orqa balonlarimiz holati ham yangi. Avtomobilimizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Koreys klubi avtomobildan so'rgan akalarimiz uchun maxsus. Holati yoqsa, ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar, xudo xolasa. 11 ming kam bor deb o'tyaptilar. Xo'p. Variant barter yo'llari bormi aka? Faqat naqdga yengil qilib beramiz ha. Telefon nomerlarini aytib qo'ying endi. 90741 1812. Aka bozorim bersin. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Yana bir Koreys klubi avtomobildan ko'rsatib o'tamiz do'stlar. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Holatni bir qator ko'rsatib o'taman. Kraskalar qanaqa buni? Aha, shilinganiga uyoq bu yoqiga sepib qo'yilgan. Old orqadan kaltaylari yo'q. Xo'p, balonlarimiz holati yangi, ko'rishingiz mumkin. Mana 12 li balonda turibdi. Hadovoylari, motorlari yaxshi, xudo xolasa. Qancha yurdi bu? 390 ming km yurdi. Delco akkumulyatorlari yangi holatda turibdi. Xo'p. Orqa balonlarimiz holati temir balon. Mana endi yukxonasini bir ko'rsatib qo'yamiz. Konditsionerlik. Avtomobilimiz ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Yo'q qo'yamiz. Bo'ldi mana. Endi oldi salonini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Old salonimizning ko'rinishi, oyoqdagida ko'rgilar tashlab qo'yilgan, linoleum qilinmagan, old choklarimizning holati yangi. Variant barter yo'llari bormi?
barter qilaveramiz. Barter qilib beramiz. Qanaqa mashinaga barter qilib beramiz? Devo bo'lsa bo'ldi. Devo bo'lsa bo'ldi. Narxi qancha edi buni? 7700 ozmi gap? 7700 kam bor. Kelishtirib beramiz, ha, xudo xolasa. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 94 li 002 59 59 59, ha, bozorim bersin. Qadirdonlar, telefon qilaverasizlar, biz rasxod deb o'tyaptilar, holatda ideal.